Assalomu alaykum va rahmatulloh musulmon birodarlarim. Hozir men qabristondaman. Bu juda ham katta qabriston Shuhadail Haram hojilarni dafn qilaydigan qabriston. Bu mana Shuhadail Haram, ya'ni haj paytida va hozirgi kungacha ko'mib kelaydigan hojilarni qabristoni. Subhanaka ya Robbi. Mana shu qabristonda subhanalloh bir amakxonimiz vafot etgan. Alloh rahmat qilsin. U kishi oshdan bo'lgan ekanlar. Subhanalloh Mahmadali akamiz. Alloh rahmat qilsin. Hammaga ham nasib qilmaydi. Hammaga ham nasib qilmaydi Makkada o'lishlik. Subhanalloh. Subhanalloh, mana shu ko'rib turganlaring subhanalloh. Mana shu yerda mana hojilarning qabri raqamlari yozilgan subhanalloh. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Hamma hojilar mana subhanalloh. La ilaha illalloh. Hozir oxirgacha boraman bi iznillah. Bizga ham koshki de nasib qilsaydi shu Makkada o'lish. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana men qabristonga keldim. Subhanalloh, Alloh rahmat qilsin dadangizni. Subhanalloh. Bu qabriston nomlarini ko'rsatdim, alhamdulillah. Adashmay keldim. Alloh rahmat qilsin. Hozir boraman inshaalloh. 116-ga mana bitta 11, 12 inshaalloh. Bismillahir rohmanir rohim. Mana musulmonlar, hojilarning qabristoni, eng katta qabriston Makkadagi. Mana subhanalloh. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Subhanaka ya Robbi. Qabristonga kirganda bu yerga oyoqda yetib kiradi. Subhanalloh, oyoqda yetib kirish kerak bu yerga. La ilaha illalloh. Hicham mutakabbir bo'lmaylik. Kattacha bo'lmaylik. Bizga kattachalik yarashmaydi. Kim subhanalloh bankda ishlaydimi? Kim qayerda ishlaydimi kattachalik qilmaylik. Kattachalik faqat Allohga yarashadi. Subhanalloh, qabrni esdan chiqarmaylik. La ilaha illalloh. Men ham qo'rqaman. Menga qabr azob bermasin. Hozir mana biz yorug' dunyoda biz quyoshda, issiqda hamma narsani ko'ramiz, lekin qabr qanaqa bo'ladi qabrimiz? Uni Alloh biladi. Men qo'rqaman. Allohumma inna a'uzubika min azabil qabr. Allohumma inna a'uzubika min azabil qabr. Mana shu yerdagi yotgan mu'minlarga Allohim o'zing rahmat qilgin. Amin ya robbil alamin. Qo'rqaylik. Qo'rqaylik Allohdan, qo'rqaylik. Subhanalloh. Qo'rqaylik subhanalloh. Men faqat mutakabbirlar to'g'risida gapirib kelaman. Mutakabbirlar. Subhanalloh. Kibrlik, kibrlik millodan ham chiqadi, olimlardan ham chiqadi. Kibrlik qilmaylik. Talabi ilmlarda ham bor ey mutakabbirlari. Kimlar bitta maoshini oladi, 1000 dollarmi, 2000 dollarmi kattachalik qilib salomlik qilmaydi. Lekin mana bu qabrdan esingdan chiqmasin. Subhanalloh, mana shu yerda yotibdi. Kimlar katta-katta maoshlarini tashab ketdi uylarini. Subhanalloh. Faqat Allohga yarashadi. Subhanalloh, kela men g'ibat qilmay qabristonda sizlarga nasihat qilapman. Kimda kibri bo'lsa, Alloh jannatga kirmaydi. Allohga yarashadi. Mutakabbir bo'lmaylik. Subhanalloh, mana shu yerda yotganlarni o'zing rahmatingga aylagin. Amin ya robbil alamin. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Men ham qo'rqaman qabr azobdan. Men ham qo'rqaman auzu billah. Allohim menga qabr azob bermagin. Farzandlarimizga o'rgataylik. Hozirdan o'sha duoni o'rgataylik, duo o'qishni o'rgansin. O'rgansin. Allohumma inna auzu bika min azabil qabr.
La ilaha illalloh qabr azob bermasin. Subhanalloh, subhanalloh. Bizga ham Makkada qaniydi, koshki bizda ham Alloh taolo inshaalloh bu shirk emas. Mani ham niyatim shu yerda jonim chiqish. Subhanalloh. Va qabr azob bermasin Alloh. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Subhanalloh. Bularga eng katta ne'mat. Bularga faqat duo qiladi bu yerda. Sizlar ham otalaringga duo qilish esdan chiqmasin, onalaringga Alloh rahmat qilsin, yotgan joylari jannatdan bo'lsin. Amin. Amin ya robbil alamin. Amin. Inshaalloh qiyomat kuni hammamiz jam bo'lamiz. Inshaalloh jannatda ko'rishamiz. Amin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shafaat qilsinlar. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله الله إن كت نعمته mana shu yerda qabrda yotish. Alloh mana shu yerdagi yotgan musulmonlarni qabrini nurli qilsin. Bu videoni men xo'ja ko'rsin qilganim yo'q. O'sha oilaga men ta'ziya bildirmoqchiman. Alloh o'shalarga sabr bersin. O'g'illariga, oilasiga, nevaralariga. Shu yaqinda shu Ramazondan oldin bir qirg'izistonlik amakimiz vafot etgan ekanlar, Mahmadali. Qabrlari shu yerda. Alloh yotgan joylarini jannatdan qilsin. Amin ya robbil alamin. Subhanaka ya robbi. O'shaning uchun musulmon birodarlarim, hech qachon xafa bo'lmanglar. Otam hajga borib qaytib kelmadi deb. Bu katta ne'mat. Koshki bizga ham nasib qilsa edi. Bularni haqqiga biz faqat duo qilaylik. Va ko'p kishi aytadiki, iqqa borgan hojilarni nima qiladi? Toqqa qo'yarkan qushlar yeb ketarkan deb. Yo'q. Makka katta shahar va Makkada qabriston ko'p. Mana shu ko'rib turgan qabristonlaring shuhadal haramdirkan. Subhanalloh. Ya'ni shahidlarning qabristoni La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Alloh yotgan joylarini jannatdan qilsin. Yondagi qabr qo'shnilarini ham La ilaha illalloh Muhammad rasululloh qabr azob bermasin. Amin. Amin ya robbil alamin. Haramda har jumadan keyin Ramazon oylarida faqat duo qiladi. Shahidlarni o'zing rahmat qilgin. O'tib ketgan mu'min va mu'min musulmonlarni Subhanalloh. O'shaning uchun men shu qirg'izistonlik musulmon birodarlarimga ta'ziya bildiraman. Kimda ota-onasi shu yerda o'tgan bo'lsa, ularga sabr bersin. Amin ya robbil alamin. La ilaha illalloh. Biz faqat o'liklarga faqat duo qilishimiz kerak. Subhanaka ya robbi. Alloh rahmat qilsin. Alloh rahmat qilsin. Eshitishimcha bu amakim juda ham ko'p yaxshilik qilgan ekanlar. O'sha yaxshiliklaridan inshaalloh Alloh taolo qabrlarini nurli qiladi. Shu yaxshiliklaridan sheqam jon chiqishlari nasib qilgan ekan. Subhanalloh. Ko'p kishi keladi sheqda o'lay deb, lekin odamlar kelib o'lmaydi. Bu ham katta bir ne'mat. Subhanalloh. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Alloh rahmat qilsin dadaginizda. La ilaha illalloh mana. Subhanalloh. Subhanaka ya robbi. Subhanaka ya robbi. Alloh yotgan joylarni jannatdan qilsin. Amin. Amin. Subhanaka ya robbi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh.